Men ayni damda Samarqand shahridagi Afrosiyob mahallasidan o'tadigan Dahbet 3-chi yo'lagidaman. Bu yo'lda mana shu yo'lning oxirida viloyat ko'p tarmoqli shifoxonasi, ya'ni mnogoprofilni xalq tili bilan aytganda o'sha shifoxona joylashgan. Ko'rib turganingizdek, bu yo'l juda ham torligi sababli mana shunday katta tirbandlik hosil bo'lyapti. Piyodalar va avtomashinalar o'tish yo'lagi chalkashib ketgan. Qayerdan piyodalar yurishi kerak, qaysi tomondan avtomashinalar harakatlanishi kerak, deyarli buni tushunib ham bo'lmayapti. Bu yerda shifoxona borligi sababli juda ham qatnovlari ko'p yo'llardan biri hisoblanar ekan. Avtomashina haydovchilarining so'zlariga qaraganda, bu yerda soatlab mana shunday tirbandliklar yuzaga kelib, mashinalar mana shu yo'ldan chiqib ketishlari juda ham mushkul bo'lib qoladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda favqulodda vaziyatlarning ham avtomashinasini ko'rishingiz mumkin, chunki bu yerda favqulodda vaziyatlar ishxonasi ham shu yerda joylashgan va ularning ham bu yerdan o'tishi juda ham mushkul. Juda ham ko'p savdo markazlari, bank, shu sababli bu yerda aholi ham ko'p, mana shunday maktab o'quvchilari, talabalar juda ham ko'p bu yerda, lekin yo'l juda ham tor ko'rib turganingizdek. Bu barchaga katta qiyinchilik va muammoni tug'diryapti. Çarşambadan borasan. Thank you.